firibgarlikning yangi ko'rinishi biz hammamizni qonimizda bir pasda boyiyman degan bir xohish turadi pul yutib olding deb kelyapti bu подозрительный tuyulish kerak aldanganingizni tan olib bo'ldi man aldanibman demaguningizcha sizdan pul olishni işte, davom etaveradi bu informatsiyalar oqimi shu darajada ko'payib ketdiki qaysi birini ishlab jazolashni ham bilmay qolyapmizda ya. qirq soniya ichida sms kelyapti sizni kartangiz hisobidan shuncha pul mablag' yechildi deydi keladi ssulka bosadi kirib ketadi pulini yechbular o'ttiz sekund qirq sekund vaqt yetarli uni ham kontrol qilishni ilojisi yo'q <laughs> assalomu alaykum yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousi efirda firibgarlikning yangi ko'rinishi bugun aynan mana shu mavzuda suhbatlashamiz biz boshladik yillar o'tishi bilan odamzod rivojlanishi bilan firibgarlikning ham yangi turlari yangi ko'rinishdagi shakllari ko'payib borar ekan ilm fan texnikaning qudratidan foydalangan holda ya'ni endilikda turli xil o'yinlarga turli xil demak biror bir ishga biznesga pul tiking degan turli xil aldovlar bilan pullarni yechib olish odatga kirar ekan bir savolni aynan sizga bermoqchi edim bugungi kunda ahvol qanday mana biz hozir o'ylayotganimiz darajasidami yoki bir oz vahima qilyapmizmi internet firibgarligi desak ko'proq to'g'riroq bo'lardi bu internet firibgarligi o'sha siz yuqorida aytib o'tgandek bir xil o'sha oldin yuzma yuz ko'rishib yoki qandaydir aloqa qilib nimanidir ularga va'da berib pul olgan bo'lsa hozirgi kunda bizda ikkitaga bo'linadi ki o'sha internet o'g'irligi yoki internet firibgarligi eً eng asosiysi o'sha hech qaysimizga sir emas o'sha har xil zararli havolalar sizga istalgan joydan kelishi mumkin ya'ni istalgan joydan kelib sizga o'sha bank kartangizni raqamlarini kiritishni so'raydi va siz kiritganingizdan keyin o'sha sizga kelishi kerak bo'lgan hech kimga ma'lum qilishimiz kerak bo'lmagan o'sha bu haligi bizni to'rttalik kodimiz emas o'sha telefon raqamiga keladigan ba'zi birida beshta ba'zi birida oltitalik raqam bo'ladi o'sha kodlarniga olishga erishishadi ya'ni bu jinoyatlar oxirgi yillar davomida salmoqli darajada o'sib ko'payib boryapti ya'ni bu tabiiy holat ya'ni bu plast bank kartalaridan foydalanuvchilar ko'paygani bois bu bizga juda katta qulayliklar beradi i e, shu jinoyatlar ham ko'payapti ya'ni ikki ming o'n to'qqizinchi yilda olti yuzga yaqin bu turdagi jinoyatlar bo'lgan bo'lsa ozi o'tgan yilga kelib bular sakkiz mingdan oshib ketdi bu turdagi jinoyatlar ya'ni buni har bittasini tagida o'sha fuqarolarimizni balkim ma'lum miqdordagi barida ko'p bo'lishi mumkin kam bo'lishi mumkin lekin o'sha o'zlarini halol mehnat bilan topgan pullari yotibdi sakkiz mingta dedingiz bu murojaat qilganlarni soni lekin orada bilasizmi masalan yuz ming ikki yuz ming besh yuz ming pul bir milliongacha bo'lgan pulni kimdir uh, murojaat ham qilmaydida ah, oxirgi besh yil ichida deydigan bo'lsak juda ham keskin oshdi lekin nahotki masalan o'sha ja, davlatimiz yoki bizni o'zimizni hozir uh, davlat tomonidan juda yam ko'p uh, aynan mana shu sohani rivoji uchun pullar ham tikilyapti yangi programmistlar yangi mana xavfsizlik bo'yicha uh, shaxslarni ya'ni o'sha fuqarolarni o'qitilyapti ham nahot hech qanday ish qilinmayapti boshlanishida bo'lgan holatlar mana biz o'zimizni hamkor tashkilot o'sha uzcard humo yoki markaziy bank bilan doimiy ishlaymiz bu kundan kunga texnik tomondan o'zgartirib yangilab borilyapti lekin a, ya'ni o'sha tomonda o'tirgan jinoyatchilar ham jim o'tirgani yo'qda ularni ham turli xildagi biz qaysidir bir uslubini yopsak yoki ya oldini olib shu narsa bo'lishi mumkin deb yopsak ular umuman biz kutmagan yoki yoki inson omilisiz bo'lmaydigan qismlarini o'ylab topishyapti ya'ni fuqaroni bevosita ishtiroki man haligi gapimda o'sha turlari haqida gapirib turgandim agar qisqacha boshlashimizdan oldin <mimitim> hozirgi kunda kuzatilya turgan turlarini aytib ketsam birinchisi o'sha sms kodlarni olish ya'ni telefon qiladi clickdanmiz yoki boshqa farqi yo'q kimdan bo'lishidan qat'iy nazar va o'sha sizni sms raqamlarni maxfiy kodlarni olishga erishadi ikkinchisi o'sha biz har xil savdo platformalarida narsa sotib olmoqchi bo'lsak bizga taklif tushadi bu ajratib olish qiyin emas chunki taklif сразу tushadi man shu narsagni sotib olmoqchiman narxini ham kelishmaydi yoki boshqa ham qilmaydida faqat uzoqdaman narsani jo'natib yuboring deydi va sizga havola jo'natadi ya'ni, yani biz ssilka deymiz o'sha yerga bank kartalaringizni nomerini kiritganingizdan keyin bu ham xuddi birinchi holatda bilan bir xil ya'ni o'sha sms kodni qo'lga kiritishga qaratilgan keyingi holat o'sha baxt xati deymiz yoki nigeriya xati deymiz yoki hmm. turli tuman mumkin turli tuman deb aytishi mumkin ya'ni sizga qanaqadir qarindoshingizdan meros qoldi yoki boshqa hozir bu qarindoshingizdan meros qoldi degan qismga ko'pchilik ishonmagani uchun ular yangicha turga o'tgan ya'ni biz qanaqadir fonddanmiz fonddan shuncha pul qolib ketgan bu fondni chiqarolmayman man o'zimni davlatimda uh, sanga berib yuboraman keyin bo'lishamiz degan ya'ni uni qiziqtirish fonddi ortib qolgan pulini haligi noqonuniy pulni birga bo'lib yeymiz degan ma'noda qilish mumkin yoki qisqasi siz aldanganingizni ishonib yetmaguninizcha sizdan pul so'rashni davom etaveradi sizdan pul olishdi bunaqa turlari chiqqan yana o'sha hammamizga mashhur oxirgi paytda juda ko'p ko'payib turgan o'sha soxta birjalar yoki treding sizga pulingizni ko'paytirib beraman qisqa vaqtda juda ko'p miqdorda pulyuz ko'payadi degan bir soxta birjalarni yoki treding xizmatlarini taklif qilgan holda firibgarlik yoki o'g'irlik jinoyatlari kuzatilib bormoqda bilishimcha demak u odamlar sizga qo'ng'iroq qilgan paytida o'zbekistonni raqami chiqadi sizni telefoningizda lekin aslida uni o'zi yo polshada yo koreyada yo bir biror bir chet davlatda turkiyadami qayerdadir o'tirgan bo'lar ekan va ular ip xizmati ya'ni ip telefoniya orqali demak xohlagan raqamni sizni telefoningizni si chiqastirib berishi mumkin ekan xohlasangiz o'zingizni telefoningizdan o'zingizga qilayotgan oz oz tarzda ham shunaqa qilish mumkin ekan nahotki buni oldini olish yoki bloklash yoki mana shunday holatlarga bir chek qo'yish uchun o'zimizni xavfsiz programmamizni ishlab chiqish mumkinemas u masalada u o'sha telefoniya xizmatlari o'zi shunaqa narsani yo'lga qo'ygan bo'lishi mumkin u narsadan mutloq o'zi tegi aslini xabarim yo'q lekin man o'sha firibgarlar to'g'risida ozgina gapirmoqchiman firibgarlar aslida sizni nomeringizni qayerdan olishadi birinchi o'rinda mana shu o'zbekistonni o'zidagi firibgarlar bor и global ya'ni dunyo bo'yicha firibgarlar bor u firibgarlar o'zbekistondagi o'zimizdagilar sizni nomeringizni qayerga publikatsiya qilgan bo'lsangiz ya'ni qayerga joylashtirgan bo'lsangiz misol bo'lishi mumkin olixga nimadir sotaman deb qo'ygan bo'lishingiz mumkin yoki shu moshina avto e'lon shunga o'xshagan platformalar bor o'sha platformalardan sizni nomeringizni olib turib и e, sizga telegram orqali yoki qaysidir sms orqali yozishi mumkin и e, o'sha yerda yozadi man o'zimda ham shaxsan o'zimda bo'ldi bir nechta marta bo'ldi bittasi o'sha olixga narsa qo'yganimda sizga mana bu palonchi bankdan chiqyapman sizni pasport danniyingiz kerak pasport danniyngizni bersangiz biza sizga qancha miqdorda kredit ajrata olishimizni aytamiz deb aytyapti pasport danniyni so'rayapti и man сразу bildim shunaqa narsaligini и so'rayapman qaysi bankdan qaysi filialdansan ma man o'zim ham o'sha bankda ishlaganman deyapman shunaqa desam srазi perepiskani o'chirib blokka qilib qo'yyapti и yana bitta globalniysi bo'ldi boya aytganlaridaki sizni davlatizdagi odamdan e, mana shuncha summa e, summasini ham aytaman olti million dollar pul qoldi o'shani sizga yuboramiz hech kimga aytma faqat e, bo'lishib olamiz u e, bo'lishib olamiz uch uç, uchdan uç, bo'lishib olamiz deyapti man atidan qiziqdim oxirigacha boraman dedim qani qaytergacha borarkan bo'ldi bo'ldi dedimda hamma ma'lumotlarni oldim endi sanga pul chiqarilyoryapti faqat bankka mana buncha pul to'laysan deyapti yo'q man to'layolmayman pul desam bo'pti man to'lab turaman deyapti u to'layattida to'laganni rasmini tashayapti keyin yana bo'ldi bo'ldi o'sha chiqadi yaqinda chiqadi pul deyaptida и oxirida aytyapti sanga pul chiqarib yuborishga o'sha bu yoqqa pulni olib kelib berish uchun xizmatiga pul to'lashing kerak deyapti olti ming dollar to'lagin bo'ldi deyapti yo'q pulim yo'q deganimdan keyin shu bilan yozmadea shunaqa jinoyatlar ham hozir juda yam rivojlanib ketgan internet tarmog'idan kelyap turgan katta signalda endi bu balkim fuqarolarimizga tushunarsiz bo'ladi bu narsani ishlab ko'rganmiz buni blok qilishni yoki to'xtatib qo'yishni ya'ni sizni internetingiz orqali internet orqali qilinadigan amalga oshiraladigan qo'ng'iroq uning uchun internet tarmog'ini yopish kerak uning uchun internet tarmog'ini yopish kerak bu es bu narsa davlat uchun ham jamiyat uchun ham foyda emas juda tez rivojlanayotgan davrda o'ziga yarasha o'sha manfaatli foydali tomonlari bilan birgalikda ayrim holatda zararli holatlar ham bo'ladi bu ayniqsa birinchi navbatda davlatdan ko'ra aholiga zarar yetkazayotgan holati achinarli hozirgi e, davrda masofadan turib o'sha e, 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 savdolarni amalga oshirish mumkin bir bir qancha savdo platformalari bor elektron platformalar elektron platformalar orqali odamlar o'zini qiziqtirgan o'ziga o'zini yoqtirgan narsasini arzon narxda sotib olgisi keladi a bu bu tayyor e, aldamchi taklif uchun bir bu ham bitta sharoit bo'lib qolyapti odamlarimiz aldanib qolyapti yoki ya bo'lmasam haligi aytilgandek chet elga sayohatga yuborish arzon haligi turlarni tashkil qilish sayohatlari davolanishga yuborish hattoki o'sha bir bironta odamni bir musibatini ortidan o'zi daromad topishni niyat qilgan g'arazli kimsalar bor birov buyragini almashtirish kerak kimdir yuragini operatsiya qilish kerak bu mani qo'shnim yoki jiyanim umuman yoki tanimayman degan bir vajlar bilan kelinglar shunga pul yig'ib beramiz deb ma'lum bir hisob e, raqamga butun jamoatchilikni e'tiborini jalb qilgan holda ishonuvchanligi xalqimizni xayr saxovatga moyilligidan foydalangan holda e, tovlamaslikka ketib qolyapti bu juda katta e, ayanchli holatlar bo'ldi mana shunday yo'nalishdagi murojaatlar ko'p bo'ldi lekin e, to'g'risini aytishimiz kerak e, bu jarayon to'xtamaydi to'xtamaydi chunki mana hozir biz ham buni bu bunaqa holatlar bo'yicha ham qonunchilik ham ijtimoiy o'sha ongni demak shakllantirish va kerak bo'lsa o'sha boshqa tadbirlarni ko'rishni ham targ'ibotni ham to'xtatmasligimiz kerak bitta savol turibdi jamiyatni oldida bu tovlamachilik bu holat individual shaxsga tegishlimi yo jamiyatga tegishlimi muammo agar bu jamiyatga tegishli bo'lganda uni ko'pchilik bilan birdan hal qilish mumkin bo'lardi afsuski bu individ jamiyat individdan tashkil topadi xususiylik ichida o'sha jamiyat ichida bitta shaxs buni boshlab bersa urug'lantirsa birdan bu yuqumli bir o'ziga xos yuqumli jarayon sifatida jamiyatga tarqab ketib qolishi mumkin bu bir necha yillar oldin o'sha ahmadboy voqeasi sifatida kimdir keladida man shu orqali juda katta daromad topdim oldim o'zini aytadi shu orqali shunga ergashgan holatda keyin qolganlar shu mana shunday tuzoqlarga qurbon bo'lib qolyapti biz hammamizni qonimizda bir pasda boyiyman degan bir ichki xohish turadi ana shu ichki xohish bizni mana akam aytmoqchi qolganlar aytmoqchi shu narsaga mana shunga ishonib turib ertalabgacha xayollar surib anavu olti millionga bir narsalar qurib bir narsa qilib hech kim bilan gaplashmasdan uyg'onasan uyquing chala kun bo'yi ishing chala xohlagan <laughs> kishi xohlagan <laughs> yonboshidan kirib xohlagan fikri bilan boshqa qilyapti aka aytmoqchi bu informatsiyalar oqimi shu darajada ko'payib ketdiki qaysi birini ushlab jazolashni ham bilmay qolyapmizda albatta tabib tabib emas boshdan o'tkazgan tabib deydi bekorga bu savolni berganim yo'q sababi har birimiz qaysidir ma'noda mana shu firibgarlikni qaysidir ko'rinishiga bir qurbon bo'lganmiz uni tan olib aytish kerak albatta mana shunday firibgarlikni yangicha ko'rinishiga qurbon bo'lgan bizni murojaatchimiz bor bu murojaatchimiz o'zlari tadbirkorlar va bugun biz bilan studiyamizga kelib o'zlarini boshlaridan o'tgan voqea bilan ulashmoqchi ekanlar farangiz hasanovani tadbirkorimizni shayxontohur tumanidan demak taklif etamiz marhamat shu masala bo'yicha man ham aldanganman telegram orqali usel kompaniyadan kelgan siz bir million yutib oldingiz mana shu tarif bo'yicha degan kim ki ki keč işte o u tarif bo'yicha ko'k yozuvda bo'lgan kirganman kirsam sayt orqali kirib ketgan keyin saytga kirsam karta nomer kiriting ism familiya shaxs hammasini kiritganman keyin kod kelgan kodni kiritganimdan keyin уже hech narsa o'zgarmagan keyin уже kechgacha ishda bo'lganman u vaqt davomida pul bo'lib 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 yechilib boshlaganda и keyin kechki vaqt bo'lgan qarasam уje sms xabarim yoqilmagan bo'lgan uh -huh. chunki bankimizdan u payti yoqib berilmagan bo'lgan keyin kechki payt qarasam pul uje yarim mablag'i yechilgan ishchilarimga beradigan 4 million so'mdan 2 million so'mi уje bo'lib bo'lib yechilgan и keyin bankka kechasi bo'lishiga qaramay telefon qilsam ular manga biza hech narsa qilib berolmaymiz nol ikkiga murojaat qiling deyapti keyin nol ikkiga murojaat qilmayman kam summa yechilgan хотя бы kartamdan kim ulanganini <laughs> bilib bering desam biza u narsani bilib bera berolmaymiz deyishyapti keyin u nol ikkiga qilmadim manga shoshilinch o'sha pul tashlab berish kerak bo'lgan ishchilarimga katta summa tashlash kerak bo'lgani uchun manga o'sha pul tashay olmaganimdan yangi karta ochib bering desam uni ham qilib berolmaymiz deyishgan bu kartani bloklab yangi ochib beramiz keyin siz hech narsa qilish olmaysiz deyishgan keyin man bermaganman nol ikkiga shu bilan bloklangan karta kartangiz bloklangan va uni qayerga ketgan bank bizaga javobgarlik bermaganda o'zingiz biznesni qaysi yo'lid yo'nalishidasizman o'zimni go'zallik salonim bor go'zalik salonida uh -huh. demak sizga qaysidir ma'noda endi to'g'ri bu har bir insonning o'zini o'lchamiga bog'liq narsa lekin oddiy aytadigan bo'lsak unaqa katta summa yo'qtish bo'lmagan to'g'rimiyo'q lekin eng muhimi yechib olingan bilib qolganim uchun katta summa yechilmagan shu vaqt davomida kechgacha bo'linib bo'linib ikki million yechib olishga o'sha erishganda insofli o'g'rinlar ekan endi boshqa so'z aytolmaysiz nima uchun deydigan bo'lsangiz bilasizmi yaqinda mana <laughs> tanishimda xuddi shunday holat bo'ldi aynan sms kodi o'sha maxfiy endi avj olayotgan paytida endi ular ham xuddi shuni tuzog'iga tushib turib o'zlarini kartalaridan o'n million so'm bittada yechilgan ya'ni bu bir o'ttiz soniya qirq soniya ichida demak kod maxffiy kod aytilgan qirq soniya ichida sms <coughs> kelyapti sizni bank hisobingizdan shuncha kartangiz hisobidan shuncha pul mablag' yechildi degan albatta sizda qaysidir ma'noda bir an, genekken, bir insofliroq o'g'ri tushib qolgan ekan bu ham bir omadiniz bo'lsa kerak sababi ko'pchilikni rizqi u yerda oylik bermoqchi edim degan gapni aytdingiz lekin shunday bo'lsa ham firibgarlikni umuman bu jinoyatni kattasi kichigi ki bo'lmaydi hozir albatta har bir firibgarlikni o'zini javobli bor biz bilan bugun Uh, sherligals yurist sifatida ayting hozirgi uh, so'z navbatini sizga bermoqchi edim manimcha firibgarlik bir yuz oltmish sakkizinchi moddada anashmasam mana shu bir yuz oltmish sakkizinchi modda bilan aynan mana shu internet firibgarligi ham qo'yiladimi yoki unga alohida bir moddalar bormi va aynan bu bu yo'nalishda işte, demak qurbonlarni qanday huquqlari yoki aynan uh, javobgarni qanday jazolar kutyapti a albatta o'sha jinoyat kodeksini bir yuz oltmish sakkizinchi moddasi bor aynan mana shu kiber uh, xavfsizlik yo'nalishidagi kiber jinoyatlar ko'payganligi sababli o'sha bir yuz oltmish sakkizinchi moddaga ham o'zgartirish kiritildi aynan axborot texnologiyalaridan foydalangan holda firibgarlik amalga oshirilsa uning uchun alohida jazolar belgilandi endi bu sinimizni holat umumiy holat bo'yicha gapiriy hozir hamma ekspertlarni eshitdim ekspertlarni eshitsak olxga kirib bo'lmaydi bo'lmagan nima platforma bo'lib qolyapti bu jinoyatchilik bo'yicha juda ko'p ishlar qilinyapti jinoyatchilikka qarshi endi biz rivojlanishimiz kerak global sharoitda şey yashayapmiz mana deputatimiz ham gapirdilar internetni to'xtatib bo'lmaydi agar biz buni nazorat qilib qo'yaylik to'xtatib qo'yaylik desak ertaga davlatimizda rivojlanish bo'lmaydi albatta birinchi navbatda bunaqa jinoyatlarni ko'paygani nimaga borib taqalyapti huquqiy savodxonlikni yetmasligiga borib taqalyapti moliyaviy savodxonlikni yetmasligiga borib taqalyapti mana singlimiz misolida oladigan bo'lsak singlimizga pul yutib olding deb kelyapti bu подозрительны tuyulishi kerak qanaqa qilib siz yu yusil... birorta aksiyada ishtirok etganmidingiz birorta narsaga qo'l qo'yilganmidi yo'q o'zidan o'zi kelyapti o'sha qo'shimcha <laughs> bir million sohibi bo'lib qolish maqsadida kirib endi o'zi danniylarni yozyapti endi o'shanaqangi narsa chiqsa bizni xalqqa man boshqa выступленияlard ham aytaman nimadir подозрительный kelyaptimi bir balo pul yutib oldingiz bir, bir narsa aksiya bo'lyapti shunday internetga kirib safari o'sha internetni o'ziga kirib guceldan bir million so'm pul yutib oldingiz degan xabar keldi deb yozsa googlega sakson sakkizta отзыв chiqadi ey to'xta yozma hech narsa qilma biz kuydik degan уже sizdan oldin kuygan odamlar bor o'shalarni otziвi bor endi bank masalasiga keladigan bo'lsak bank to'g'ri yo'l tutgan bank sizga umuman ma'lumot berishga haqqi yo'q bank siri degan narsa bor endi kodga keladigan bo'lsak maxfiy kod deb gapiryapmiz aka kodni yozib qo'yadi ushbu kod maxfiy hisoblanadi hech kimga yubormang faqat sir saqlang deydi o'sha mashinasi bilan birga olib jo'natib yuboramiz <laughs> mana shunaqada so sodda xalqda biz hamma o'zim necha marta biz videolar ham tayyorladik oy ishonmanglar firibgarlar ko'p ssilkaga keladi ssilka bosadi kirib ketadi o'zimizni hmm. tanishlarni nechtasida pulini yechib bular insofli o'g'ri bo'lmagan ulgurmay qolgan ular yechgang a ulgurmayqol <laughs> demak malakasiz o'g'ri ekan ular yo'q malakasiz emas prosta kartasini bloklab qo'ygan o'shanda yechmay qolgan bo'lmasam hammasini yechib olardi ularga o'ttiz sekund qirq sekund vaqt yetarli mana hozir ip telefoniya haqida gapirdingiz uni ham kontrol qilishni ilojisi yo'q o'zbekistonda bo'lsa ariza tushsa borib topib nechtasini mana ichki ishlar vazirligi javobgar qilgan juda ko'p holatlarni bilamiz o'sha ip telefoniya orqali nomerlarni o'zgartirib beradiganlarni ham javobgar qilishgan holatlarni biz ko'rdik o'zimiz amaliyotda lekin buni постоянно nazorat qilib bo'lmaydi buni nima qilish kerak o'sha bular aytgandek ichki ishlar vazirligi jamoatchilik shu targ'ibot ishlarini ko'paytirish kerak ey unaqa qilmanglar ishonmanglar tekshiringlar double chek internetga kiringlar отзывlarni yozinglar olxda нормальный odamlar ham bor biz o'zimiz ham narsa qo'yib sotamiz olxga narsa qo'ydingizmi kimdir besh millionga narsa qo'ysangiz u firibgarlar man sakkiz millionga olaman deydi o'sha narsa ham shubha tug'dirmaydida tü -tü odamda сразу zo'r ekan kliyent и e, jo'nati deydi kelib olxda <laughs> unaqa qilmaydi odam oldin ko'radi tovarnsifatini ko'radi sifatini ko'radi qayerdan olsam bo'ladi deydi birinchi navbatda de aybni o'zimizdan qidirishimiz kerak to'g'ri to'g'ri u bank vinovat ichki ishlar organi vinovat ariza yozgan vinovat u yo'q o'zim nimaga mani miyam ishlamadi nimaga man shu shunga pul nimaga mani pulga uxlatib ketishdi demak ayb o'zimizda birinchi navbatda shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak z aytganimizdek firibgarlikni yangi va yangi usullari yangi va yangi ko'rinishlari chiqyaptida mana hozir so'zimiz boshida tilga olindi ya'ni treyderlar ya'ni siz pul berasiz va pulingizni ko'paytirib beramiz shamzid aka man sizga murojaat qilmoqchi edim demak aynan mana shu treyderlar e, deyiladi ya'ni pulni ko'paytirish usuli bu qanday usul va bugungi kunda manimcha bu juda yam ommalashib ketyapti marhamat qaraydigan bo'lsak ijtimoiy tarmoqda o'tirsak li qilsak e, darrov chiqib keladi ayol kishi gapiradi yoki mana bunaqa qiynalib yuruvdim mana bunga pul kiritdim darrov mana buncha pul topyapman deyishadi endi o'sha videoni ko'rishdan oldin u profiliga kirish mumkin bormi yo'ki mundoq kirsanglar boshqa rasmlar yo'q faqat o'sha reklamani o'zi turadi shundan ham bilib olsa bo'ladida qanaqaligini yoki qaysidir profilga kirsak bittalay rasm bo'ladida yigirmatacha hamma rasm lekin bor ekan bu odam deyishadi obunachilari ham juda ko'p deyishadi lekin shunda ham birinchi rasmini eng oxirgi rasmni qarasangiz kuni bir kunda joylashtirilgan kimdandir ham olib kimdandir qo'yilgan ular ham moshennik bo'ladida ya'ni mashennik emas ya'ni o'sha begona anaqalardan foydalanayotgan bo'ladi yani, endi o'shanga mundoq kiradigan bo'lsak yani, endi qanaqa reklama bo'lyapti deydigan bo'lsak facebook instagramda uh, target deyiladi ya'ni qayerda reklama bo'lsin deganda yani, o'zbekiston tanlanadi toshkent tanlanadi nechi yoshdan necha yoshgacha ko'rsin deydi hozir yoshlar uje sekin sekin bu narsani bilib qoldi endi yani, qirq yoshdan yoki qirq besh yoshdan oltmish yoshgacha bo'lganlarni qilsin deyap ko'proq уje yoshi katta ayollar bo'lib qolyaptida bularni orasida va sizlarga biza ma'lumotingizni olgandan keyin darrov telefon qilishadi internet orqali mana shunaqa qo'shimcha daromad olishni xohlaysizlarmi deydi biza sizni pulingizni atigi daromaddan o'n foizini olamiz deydi mana mana shu yerdan ro'yxatdan o'tasiz kirasiz deydi va pul tashlashadi bir qancha bir hafta ichida qanchadir bo'lib ketib qoladi daromadinglarda lekin endi shu daromadingizni yechib olish uchun shu bankka nimaga komissionniy pulni to'lasangiz yo'l ochiladi keyin bemalol chiqarasiz deydi va o'shani ham nima qilishadi o'sha pulni ham berishadi birinchi tashlashgan pulligini ham unaqalar ham rosa ko'payib ketyaptida hozir albatta shu o'rinda bekorga sizga aytganim yo'q sizni ham xabaringiz bor signal uz bu platforma sayt sayt albatta axborot sayti mana shu saytga murojaat qiladiganlar demak o'zlari uchun kerakli bo'lgan ma'lumot oladigan insonlar ham juda judayam ko'p lekin bizda murojaatchi bor edi u insonni biznesmen edilar va juda yam katta ayol kishi aytganingizdek ayol kishi va juda judayam katta pul miqdoriga tushganlar ya'ni aynan mana shunday firibgarlik yo'li bilan pullari olingan va sizga ham murojaat qilishgan to'g'rimi to'gi ular haqida ham qisqacha aytib bering u yerda qanday mexanizm qanday prinsip ketgan ish xuddi shu mexanizm ketgan ya'ni boshiga ming dollar tashladim yo'q besh yuz dollarmi arzimagan pul bilan boshlandida keyin sekin ko'paydi xuddi shunaqa pul berishdi işte, yana pul qaytarishdi yani işte. pul berdimda işte ya. e, yana nechidir foizini ya'ni o'n dollarmi yigirma dollar berib qiziqtirishdi ya'ni a pul tushyapti mana yechyapman deb keyin yana kattaroq pul qo'ysak zo'r analizlarimiz bor o'shandan zo'r foydalanib olsak bo'ladi deb kattaroq pul qo'ydilar juda kattaroq pul qo'ydilar endi o'n mingdan oshiq aqsh dollari ha o'n mingdan oshiq aqsh dollari keyin u shu pul birdaniga o'ttiz ming bo'lib ketib qoldi bir qancha vaqtda yechib olishim kerak yechib olish uchun shu pulni qanchadir qismini qo'yishingiz shart naloglari borunaqa bunaqa <ağın> deb ko'rsatib berishdi keyin v unaqa pulim yo'q u mani deyaptida keyin o'sha ayol endi yani, tanishim orqali chiqdilar mana shunaqa mana shunaqa sen internet orqali o'tirarekansan shu birjadan pul ishlab oldim turibdi mana pul yecholmayapman shuni deyaptida lekin u pulni yecholmaysiz man уже ko'rb bo'ldim nima ishliginida esizdan chiqaring va pul qo'ymang ya'ni shunaqa gaplashiyoptiki shundoq bitta qadam bitta qadam qo'ysam bo'ldi o'sha pulim yechiladi yechiladidegan qo'ymang hmm. har qanaqasiga gaplashdik yig'lab berdilarda foydasi yo'q yechishni kimga murojaat qilmang ular ham yordam berolmaydi foydasi yo'q dedim keyin mana yaqinda mana shu ko'rsatuvga chaqirish uchun ularni taklif qilmoqchi bo'ldim telefon qilsam aytyoptilar to'g'ri aytgan ekansan deyaptilar ya'ni ancha bo'lib ketgandi ikki oycham bo'ldi kredit olib yaqinda o'sha pulni qo'ydim dedilar joyiga tushgan pullarni yo'q o'shalarga berganlar kredit olib yana o'sha firibgarlarga yana berganlar ya'ni bitta qadam qolopid o'shani bersam bo'ldi hamma o'sha o'ttiz mingham qaytib keladi yo'q qaytib kelmadi oxirgi o'zigiz aldanganingizni tan olib bo'ldi man aldanibman demaginizcha sizdan pul tablab qilishdi pul olishna davom etaveradi eng qiziq joyi bor oxirida aybni o'zizga qo'yib qo'yadi ha demak sen pul pulni oxirgacha to'lamading shuning uchun pulni to'lamading pul tushmadi ya'ni ayib o'zingizda deb siqilib to bu holatdan bir 10 kun 15 kun chiqib ketguncha uni to'g'risi shunday holatlar bo'lgan oila a'zolariga aytganmiz qimirlatmay mana shunday olib o'tir sal o'ziga kelsin keyin tushunib yetadi o'ttiz foiz aholi mana shu siz aytgandek o'sha boylikni topib olaman yutib olaman degan umid bilan umrini sarf qilib qashshoqlikda o'tar ekanda ya'ni mehnat qilmas ekanda poylar ekan qacho bo'larekan qachon bo'larekan deb mana bu esa inson psixologiyasiga bog'liq inson miyasi shunday tuzilganki uni fikrlari qanday bo'lsa ana shunday narsalarni o'ziga shu vaziyatlarni tortadi magnitdek boshqalarni aldab qandaydir boyimoqchi bo'lganlarga aytadigan bitta gapim bor u ham bo'lsa hech qachon tabiatda qonuniyati shunaqa birovni hisobiga boyish yo'q boyidinizmi ana shu narsa qanday kelgan bo'lsa shunday oqib ketadi boshqa bir tomondan chiqib ketadi albatta <small> haqiqatdan ham bugun ko'rsatuvimiz davomida biz sizni yana bir bor ogohlikka chaqirishga harakat qildik sababi aytib o'tilgandek bugun ekspertlarimiz ham aniq fikr bildirishdi zamon ilm fan texnika internet tarmog'i rivojlanib borar ekan firibgarlikning yangi va yangi turlari yangi va yangi ko'rinishlari kashf etilaveriladi bu yerda esa faqatgina inson faktori o'zining ongi uning huquqiy savodxonligi atrof muhitdagi insonlardagi bo'layotgan voqelikni kuzatish va unga munosabat bildirish orqali mana shunday boshga kelayotgan tashvishlarni aylanib o'tish yoki unga to'g'rima to'g'ri yuz kelmaslikni ilojisi bo'lar ekan shunday ekan azizlar bugun sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz mana shulardan iborat edi o'ylaymizki siz ham osongina mo'maygina daromad olish ortidan turli xil firibgarlar qarmog'iga tushib qolmaysiz biz esa bugunchalik siz bilan xayrlashamiz yanagi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling